Majbur bo'ldim. Ha, men bilaman, siz buyuk yozuvchisiz. "O'tgan kunlar" romaningiz shoh asardur. Shoh asar! Ming la'nat bunday tizimga! Meni kechiring, ustoz! Yonar makon zamonlar, so'ldir o'ng sol tomonlar, bulut to'la osmonlar, o'tgan o'tmagan kunlar. Millat, millat, xor millat, yelkangga mindi illat, to'rt yonda zulmu zulmat, o'tgan o'tmagan kunlar, o'tgan o'tmagan kunlar. Inim, bardam bo'ling. Inshaalloh haqiqat qaror topgusidir. Ularni bilasiz-u, bu zolimlar kerak bo'lsa, o'z maqsadlari yo'lida qonunni ham o'zgartirib olishadi. Bu insofsizlar Avloniyni maktabini yoqdilar. Fitratni gazetini kuydirdilar. Meni o'ldirishlarini yaxshi bilaman. Siz ham yaxshi bilasiz. Qolgan birodarlarimiz yaxshi bilishadi. Biz ko'ra bila turib shu yo'lni tanladik. Vaqtingiz tugadi.